Xonadoningizga tabiiy bo'lgan granitlar va eksklyuziv toshlar kerak bo'lsa, bizda GMK Stones'da. Bizning do'konimizda sizning didingizga mos keladigan kafelarimiz juda ham ko'p. Bizda O'zbekiston kafellaridan tashqari Eron, Hindiston va Xitoydan keladigan kafel turlari mavjud. O'zbekistonning 7 xildan ortiq tabiiy granitlardan tashqari 4 xil turdagi marmar toshlar mavjud. Tashqi fasad uchun Qirg'izistonning sifatli travertinlari. Xalqimiz suygan qora Angola Black granitlarimiz to'g'ridan to'g'ri Xitoydan keladi. Sifati a'lo, narxi esa siz o'ylagandan ko'ra arzonroq. Tabiiy toshdan yasalgan favvoralar, 70 xildan ziyod sharqona dizayndagi orient keramikdan ichki va tashqi pol uchun kafellar, oshxona mebellari uchun столешница lar, tabiiy granit tosh, akril tosh, kvars quyma toshlar, yo'l qoplamalari uchun bir слой da quyilib tayyor bo'ladigan 15 xil turdan ortiq bruschatkalar, plita bordyurlar, zamonaviy texnologiyalar yordamida hamma granit mahsulotlarni, kafellarni istalgan o'lchamlarda kesib ishlov berish xizmati ham bor. Biz bilan hamkorlik qilgan ustalarga bonuslar taqdim etiladi. Manzil: Qo'qon shahar, Burchlik ko'chasi, 4-B uy, sobiq Bolshevik hududi. Telefonlar: 90 302 30 02, 99 511 30 03. Sifatni solishtiring va biz sizning tanlovingiz bo'lamiz.